Bu ayni paytdagi shahrimiz havosi. Yaxshilab o'qinglar. Hayot uchun xavfli. Va bilasizlarmi, bu birinchi navbatda siz bilan menga o'xshagan oddiy insonlarning muammosi. Chunki puli bor odamlar allaqachon boshqa davlatlardan o'zi, oila a'zolari, farzandlari uchun sharoit qilib bo'lishgan. Lekin siz bilan bizni bu davlatda qolamiz, mana shu shaharlarda yashaymiz va mana shu havodan nafas olamiz. 1 kubometr havoda 374 mikrogramm PM 2,5 zarrachalari. Tasavvurlasizmi? Bu bir kunda 25-30 ta sigaret chakish zarari bilan ekvivalent degan. Ya'ni siz umuman chakmasangiz ham bir kunda shunaqa katta dozadagi zahar yutyapsiz. PM 2,5 zarrachalari bu shunchaki chang emas, yo'q. Adashtirishimiz kerak emas. Bu changdan ancha qo'rqinchli narsa. PM 2,5 zarrachalari tushunishingiz uchun inson soch tolasidan 30 baravar ingichkaroq bo'ladi. Aynan shuning uchun u burnimizdagi filtrlardan ham, shilliq qavatdan ham, o'pkamizdan ham o'tib, to'g'ri qonimizga tushadi va infarkt, insult, astma va hatto o'pka saratonini chaqiradi. Bu zarralar shu darajada kichkinaki, hattoki homilador platsentasidan ham o'tib, hali tug'ilmagan chaqaloq organizmini zaharlaydi. Bularning hammasi allaqachon tasdiqlangan ilmiy faktlar. Qanaqasiga bularni bilib turib, bu muammoga ko'z yumishimiz mumkin. Endi sizlarda savol tug'iladi. Xo'p, nima qilishimiz kerak? Bilasizlarmi, o'z davrida Buyuk Britaniya ham, Amerika ham, Xitoy ham mana shu muammoga duch kelgan. Va aynan siyosiy iroda mana shu muammoga qarshi effektiv kurashishga yordam bergan. Ya'ni hukumat bu muammoni eng birinchi raqamli prioritet masalaga aylantirishi va ifloslanish sabablarini aniqlab, unga qarshi kurashishni boshlashi shart va zarur. Biza bo'lsa siz bilan xalq, millat sifatida bu muammo haqida iloji boricha baland gapirishimiz kerak. Bu muammo inkor qilinishi, unutilishiga yo'l qo'yishimiz kerak emas. Mana shu muammo haqida gapirib chiqayotgan istalgan videoni repost qiling. 10 ta podpishkim uchun repost qilamanmi demang. Mas'uliyatsizlik mana shu joyda boshlanadi. Bir dona obunachingiz bo'lsa ham, profilingiz boshqalar uchun yopiq bo'lsa ham, bu muammo haqida gapiring. Gapirishdan to'xtamang. Faqat shundagina u kerakli insonlarga yetib borishi mumkin.